Küçükken aldım, Anla Sırrı prezidenti telefon kıldı özümge. Legionerin nuhanın iş cüdeyim kıyınken. Her gün pahtakarı sağınamam. Yok narsala çıkıp gittiydi internetke bu menimce oylumun notori narsala. Katta pulga sotish holiydi mesela Eldorda. Fakat Brazilistler de indi ağzı özbeyle basıp gittiydi. Meni komandan orası hazırlaşıyordu. Kıyın iş bu akam kılardı. Ben özümge yok kanını kılardım. Çünkü pahtakarda oynadığım mı sen şu anki yaraşa futbolcu bolşin kere bir yok ki geneğinde hazır bilesin şuna hazır mammaları vardı boyluyum pahtakar özgü yaraşa içki mammaları var o şuan için şuna kadar neticeli İşan asla Abraham ben Cahan Çempiyatı'ya çıkışır mısın? 3 yıldan gün Kudu Akhalası özüm bu Cahan Çempiyatı'ya çıkışır Hop, Bay Çempiyatı da var, lakin Özbekistan Çempiyatı da yok, üçte nersin? Dubai komandası hem yana bir vakit kurdu, Özbekistan'ın komandaları hem hazır yakışı. Degene ko'rib tushunib yetdi. Kelajakda niyatim bor, murabbiy bo'lsam, shu paxtakorga murabbiy bo'laman degan niyatim ham bor. Assalomu alaykum. Sportsuz endi Dubayda. Biz nihoyat Dubayga yetib keldik. Bu yerda legionerlarimiz bilan intervyular tashkil qilamiz. Hozirda birinchi bo'lib Bay chempionatini yondirayotgan Jaloliddin Masharipov bilan boshlaymiz. Biz ayni damda uning yaşat duradigan mehmonxonasiga yetib keldik. Mana ketdik. Ular 11 kura muhawala aliya li al-amam. Allah! Qasiya kuratul qadam. Qasiya kuratul qadam Masharipov yusajjil al-hadaf al-thalith. Yusajjil al-hadaf al-thalith. Fufa binafs al-natija. فيليق علياب يقفز في هذه اللقطة مع شاريبوف ويسجل الهدف الثالث قبلها كانت لقطة لعبد الله السبب Yana bir bor assalomu alaykum Sportsuz sayti va YouTube kanali foydalanuvchilari. Masharipov Jaloliddin akani topdik oxiri. Hozir intervyuni boshlamoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat kelganingiz uchun shuncha uzoqdan bizani deb. Endi hozir so'nggi kunlarda baribir Masharipov Bay chempionatini yondiryapti. Kelmasa ham bo'lmasdi. O'zbek futbolchilari hammasi yaxshi o'ynab yuribdi deb o'ylayman hozir Dubayda. Bir tarafdan sizlar kelib, shunaqa bizni ommaga ko'rsatib, tanitganingizdan ham xursandmiz yana ham. Futboldan tashqari ham hayotimiz qanaqaligi bilan qiziqqaningizdan. Endi intervyuni asosiy qismlarga o'tishni boshlaymiz. Dastlab shu yaqindagina Osiyo Chempionlar Ligasiga qatnashib keldinglar. Bu to'g'risi biz guruh bahslari boshlanishidan oldin Shabab Al-Ahlidan ko'proq narsa kutgandik. Nimagadir o'xshamadi. Bizdan o'zimizdan bir boshqacha natija kutdi deydi sev bo'ladi. Kutilmagan natijalar bo'lib ketdi. Kutilmagan klublar boshqacha o'rin oldi baribir ham. Mana bu aytadi, hozir futbolda hammani bir xil ko'rish kerak uchun sal qanaqadir rasabuqa bilan chiqsangiz nakazat qilib qo'yadi har birta klub ham terma jamoa ham. O'shaning uchun o'sha yana bir marta mana o'sha liga chempioni ustida o'sha Tojikistonni komandasi Istiqlol buni yana bir marta ko'rsatdi shunaqaligini. Qoyil qoldira oldi. Ha, bir tarafdan xursand ham bo'ldik, baribir o'zimizdagi qo'shni davlat Tojikistonda shunaqa komanda shakllanib, shunaqa natijaga erishganidan bir tarafdan xursandmiz ham, lekin bir tarafdan qanaqadir xafayamiz. Nima deganda o'zimiz xohlagan natijani qo'lga kirita olmadik o'shanda. Jalol Qosimov jamoasi sizlarni nima bilan hayratlantira oldi? Chunki o'zi bu guruh bosqichiga chiqish ular uchun kutilmagan bo'ldi, sababi oxirgi daqiqalarda gol urib chiqqan. O'zi o'sha o'yinni oldinroq etuvdim, bolalar bilan ham gaplashganimizda mendan rost so'rashdi, qanaqa komanda deb so'rashgan paytida men etuvdim. Hozir AGMK 2-3 yildan beri yaxshi tashkillangan klub, murabbiy ham juda ham kuchli murabbiy. Bir o'zi bolalarni o'zi ham tanirdi, Mirjalol akani hamma murabbiylar ham o'shani o'yinni oldim, biluvdim qiyin o'yin bo'lishini.
shunaqa o'yin bo'lsin, lekin birinchi goldan keyin baribir biz sal himoyani o'yladik. Oxirgi shu 10 minutdami agentga shu 2 ta gol urib g'alabani olib ketdi bizdan. Shunaqa bo'lib qoldi, lekin bir tarafdan nima deydi, o'sha Dubai komandasi ham yana bir marta ko'rdi, O'zbekiston komandalari ham hozir yaxshi degani ko'rib tushunib yetdi. Osiyo Chempionlar Ligasi O'zbekistonning yana bir jamoasi ishtirok etdi. Paxtakor, bu sizning sobiq jamoangiz. Paxtakor ham kutilgandek natija qilib bera olmadi. Paxtakorda hozir menimcha har xil hozir. Chunki ularning guruhi AGMKning guruhiga qaraganda ancha osonroq edi. Paxtakorni hozir bilasizmi, shunaqa hozir muammolari bor deb o'ylayman. Paxtakor o'ziga yarasha ichki muammolari bor. O'shaning uchun ham shunaqa natijalar futbolchilarda sal kayfiyat yo'qroq. O'shaning uchun shunaqa natija bo'ldi deb o'ylayman, lekin mana biz Paxtakor har bitta o'yinni oldin bolalar bilan gaplashib aloqada edim, bolalar bilan. Baribir bolalarda azgina psixologik tarafdan tushib boradi pastga, nima deganda qanaqadir klubda muammolar bor edi. Murabbiy o'zgargani, masalan, baribir ham xolismi, xolamismi hamma bolalar uchun Shota Arveladzega o'rganib qoldi. Babram shu to'g'ri Pitram biz bilan bilibdi oldindan. Babram kak glavni trenerdiga qaraganda hamma Shotaga o'rganib qolgan edi deb o'ylayman bir tarafdan. Siz bilan oxirgi marta suhbatlashganimizda Paxtakorda to'p surardingiz. Sizning shu Paxtakordan ketishingizga Shota bilan bog'liqmi? Chunki u ketgandan keyin Masharipning transferi hal bo'ldi. Yo, endi o'sha paytda nima edi? Shu bir lig oldingi o'sha Paxtakorda Liga Chempionovda Qatarda bo'lib o'tgan Liga Chempionovda 2020-yilda. O'shanda o'ynab kelganimdan keyin o'sha Qatar klublaridan o'sha qiziqishlar bo'lib, tam o'tishim kerak bo'lgan komandalarga o'tmagandim. O'sha paytdan o'zi Shota bilan gaplashgan paytimizda Shota etudi menga, Jalol shu yil oxirigacha o'ynab qo'y, chempion bo'lishimiz kerak, kuboklarni qo'lga kiritishimiz kerak. Keyin o'sha o'ylab chiqamiz. To'g'ri, seni ham tushunaman, o'sha ketishing kerak. Shunaqa darajaga kelding, o'sting bu chempionatdan deb to'g'ri tushundim meni. Men ham o'sha paytda oxirigacha o'ynab qo'yishni qaror qildim Paxtakorda o'sha yil 2020-yil. Demak, mavsum yakunlanishdan oldin ketishingiz aniq bo'lgan. Yo'q, uje ikkinchi guruh yarim edi menimcha. Uje Liga Chempionatida uje Qatardan kelganimizda uje 5-6 ta o'yin qoldi meni tugashiga. Assalomu alaykum, xolaysiz? In hada for O'zbekiston, for Dubai, assalomu alaykum. Dubaydan O'zbekistonga salom. Alhamdulillah, Jalol biz bilan ekanligidan xursandmiz. U bilan jamoamiz ancha kuchaydi. Jalol Osiyoning eng yaxshi futbolchilaridan biri. Menimcha albatta u Yevropaning xohlagan jamoasida o'ynab keta oladi. Jamoamizda undan tashqari yana ikkita o'zbek bor. Ular Aziz va Odil. Ularning barchasi kuchli futbolchilar. Odil jarohat olgan Azizning o'rnini to'ldirmoqda, uning yo'qligini bildirmayapti. Azizga ham sog'liq tilaymiz. Uni jamoamizda sog'inamiz. Men Real muxlisiman. Menimcha Realda Jalol yetishmayapti. Paxtakor Osiyo Chempionlar Ligasini yakunladi, lekin muxlislarda bir fikr uyg'ondi. Jamoaga Jaloliddin Masharipov yetishmadi dedi. Chunki avvalgi mavsumlarda haqiqiy jamoani yetakchisi edingiz. Rostdan ham ko'rindiki, bu yil jamoaga yetakchi yetishmadi. Hech qaysi futbolchi uni o'z bo'yiniga ola olmadi. Yo, o'zi bilasizmi, o'zi har doim shunaqa bo'ladi. Paxtakorda o'ynab yurasiz, yaxshi o'ynab yurganingizdan keyin o'sha komandadan ketsangiz, siz yo'qligingiz bilinsa, o'zi hamma shunaqa deb aytadi. Nima deganda, bu narsa Odil aka paytida ham bo'lgan, men o'zim ko'rganman bu narsani. Odil aka o'ynab yurgan payt, o'sha Anjiga ketgan paytda Paxtakorda sal sifat bo'lganda, hamma gapirgan shu Odil yo'qligi bilindi baribir deb. O'sha payt gapirilgan. O'sha paytda men o'zimga aytdim, xudo xolasa men ham Paxtakorda shunaqa futbolchi bo'lamanki, o'zimni borligimmi, yo'qligimmi bilinadigan futbolchi bo'laman shu komandada deb niyat qilib, rosa mehnat qilganmiz. Ozmi kammi bilingandir, endi bor yo'qligimiz Paxtakorda hozir, lekin ko'p muxlislar yozdi, Jalol sen yo'qliging bari bilindi, darajani mana kecha ham ijtimoiy tarmoqlardan kirsam odamlar aytadi, qachon kelasan Paxtakorga qaytib kelasan deyishadi, lekin ishonasizlarmi, shunaqa o'zim ham legioner bo'lganimdan xursandman, lekin har kun Paxtakor sog'inaman, mana shu bolalarni, muhitni,
şey zor maç 2-3 yil shunaqa zor o'tkizdi. Daje uni oldingi yillar ham, o'sha Samad bobo ham paytidagi yillar ham, o'sha paytlar ham bolalar bilan shunaqa Paxtakorda bolalar bilan inoq zo'r bo'lganmiz. Nimadir bo'lmasin, lekin inoqchilik bo'lardi, bir oilalik bo'lardi bizda paytimizda. O'sha payt o'sha narsalarni ko'p sog'indim mana bolalar bilan haligacha. Bolam kecha mana Farruh Sayfiyev bilan gaplashib, ko'p gaplashib turaman. U bilan ham maydonda eng ko'p urishadiganim ham shu edi. Eng ko'p gaplashib, mana bunda o'tiradiganimiz ham bolalardan biri shu edi masalan. Kechagacha masalan o'yinni oldin ham omad tilab yozadi har doim, yaxshi bola. O'sha bolalar bilan har doim gaplashib turaman. Bolalarni o'zim ham baribir sog'inaman Paxtakorni ko'p. Har doim esimda, har bitta o'yinini ko'raman deb. Mana shu chempionatda mana Turon bilan o'yinini ko'rdim. Masalan, baba hozir yoshlar endi chiqib ketdi. Masalan, bizani pozitsiyamiz uchun Diyor o'ynaydi, bu yoqda Hojimat o'ynaydi. Baribir sal o'pit yetishmayapti o'sha bolalarga, lekin juda ham kuchli bolalar, mana shu ikkita bola. Masalan, himoyada chap kiraydi Yo'ldosh. Yo'ldosh Ibrohim. Ibrohim Halil Yo'ldosh. Ibrohim Halil Yo'ldosh. O'zi oldindan o'sha Bunyodkor kechidan oldin bizlar bilan trenirovka yurgan paytida ham etardim. Zo'r bola shu bola deb gaplashganimizda ham ishlagin, sen yaxshi bolasan deb ko'p gaplashib turardi. Haligacha yozishib turamiz. Yaxshi bola, lekin biz ham shunaqa yosh bo'lib chiqib kelgan paytimizda kattalar bizaga ham sal yordam bergan. Baribir hozir bu yoshlarga qo'llab-quvvatlash kerak deb o'ylayman. Baribir ertangining kelajagi shu bolalarning qo'lida deb baribir. Shuning uchun yaxshi bola, talantli, kuchli bola sal mehnat qilsa, xudo xolasi bundan ham kuchayadi deb o'ylayman. Paxtakor ham, bular ham. Paxtakor baribir har doim Osiyoda Paxtakor mana qatga borsam, men hozir bolalar so'raydi, oldin qatda o'ynagansan, Paxtakor hammasi biladi. Ham O'zbekistonning eng kuchli Paxtakor, Paxtakor, Paxtakor deb har doim gapirishadi. Nima deganda Paxtakorni hamma biladi-da. Shuning uchun Paxtakorda o'ynadingmi, sen o'shanga yarasha futbolchi bo'lishing kerak. Bu yerga kelganingda shu bular bilishi kerak, sen Paxtakordan kelganingni, sen shu Paxtakorda oddiy futbolchi o'ynamasligini tushunib yetish kerak hamma. Xo'p, endi Paxtakordan ketishingiz to'g'risi o'sha paytlari Paxtakordan ketdi degan xabarlar internetlarda juda tarqadi, lekin yangi jamoaga o'tishingiz biroz kechikdi. Adashmasam 2-3 oydan keyin yangi jamoangiz aniq bo'ldi. Bu tanlovlar ko'pligidanmi? Yo'q, o'zi tanlovlar ham o'zi bor. Dubay o'zida 3-4 ta tanlov bo'ladi, Saudiyada ham bo'ladi, 2-3 ta tanlov bo'ladi. Kelishaman, men kontraktda kichkina bir kelishuv narsalari bo'ladi, o'sha narsalar sal cho'zilib ketdi bizda. O'shaning uchun sal cho'zildi, lekin hech qanaqa bir men o'tmay qolmaydigan muammo yo'q edi. Bab o'tib ketishim qaysidir komandaga aniq, nima deganda 4-5 ta komanda bor edi. Shunaqa bir intervyular chiqdiki, Jaloliddin Masharipov qaytib keladimi deb yo'q narsalar chiqib ketdi internetga. Bu menimcha o'ylayman noto'g'ri narsalar. Qaysi sayt chiqardi, esimda yo'q masalan-da. O'sha chiqargan sayt u noto'g'ri informatsiyani chiqargan-da masalan. Xalq noto'g'ri tushunib qoladi bunaqa ma'lumotni. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bilib aniq bo'lganidan keyin chiqarish kerak deb o'ylayman men u narsalarni. Ayniqsa sizda keskin fikr bildiradiganlarda doim fikri muhokama bo'lgan. Yo'q, yanachi nima 2020-yil eng yaxshi o'yinchini oldim, eng yaxshi chempionatni ham, O'zbekistonni ham deb. 20 kundan keyin yana qanaqadir gap, eng yaxshi o'yinchi bo'lib turib o'ta olmay qoldimmi degan fikrlar odamlarda paydo bo'lib qoldi-da. Masalan, o'sha saytdan chiqargan xabariga qarabdi, lekin unaqa narsa men chiqib masalan mikrofonni olib hamma eshita olmaydi mana masalan, men unaqa emas, qo'limda yoki 3-ta 4-ta 4-ta 5-ta komanda bor, xavotir olmanglar, men qatqadir o'tib ketaman deb aita olmaysiz-ku masalan. Hammaga masalan mayli dedim, hammasi yaxshi bo'lsin, keyin bir hali intervyu berganimni aytib o'tarman, o'sha payt unaqa bo'lmagan, bunaqa bo'lgan deb. Mana shu kun nasib qildi, o'zi o'sha payt unaqa bo'lmagan, men qo'limda 4-ta 5-ta komanda bor edi meni oladigan. O'shalarni kelishib yurdim men prosta komandalar bilan. Kelishuvga komandalar bilan gaplashib yurganim uchun sal cho'zilib qoldi, lekin boshqa hech narsa muammo bo'lgani yo'q. O'sha paytda 4-ta 5-ta komandalardan taklif bordingiz. Bular hammasi Osiyo jamoalarimidi yoki Yevropadan ham bormi? Chunki Masharipovni ko'pchilik tezroq Yevropaga ketishini xohlaydi. O'zim ham ko'p Yevropada o'zi o'ynash juda ham xohlaganman, ayniqsa mana shu Rossiyada, Rossiyani o'sha Paxtakorman ishchilari bilan gaplashgan paytimizda ham o'sha menga yetishgan o'sha Rossiyadan prigogat qilishgan, Rossiya bitta ikkita komandasidan chiqqan klubga
Lekin bizim komandadagilar endi Rossiyani klublari men so'ragan summani, Paxtakor so'ragan summani transferi yo'q degan. Paxtakor u kam bu futbolchiga degan, lekin Rossiya uchun baribir biz Osiyon futbolchimiz, O'zbekiston futbolchimiz deb abi. Unaqa ko'p to'lagis kelmaydi. Birinchi olib, masalan, ozroq pulga keyin o'zi o'ynatib, katta pulga sotish xolaydi, masalan, Eldorda ham. Eldorda ham shunaqa bo'lgan, masalan, kichkina pulga olgan Bunyodkordan o'ynatib, 3-4 mavsumdan keyin yaxshigina daromad qildi. Tayyorlab, keyin sotdi deb, masalan, ular ham shuni xolaydi-da, masalan, lekin Paxtakor bunaqa narsani xolamadi, yo'q, biz bu futbolchini bunaqa narsaga bermaymiz dedi. Degan o'sha bilan Rossiya ham atmen bo'ldi, keyin Osiyoni ham arablar, arablar endi baribir xolaysmi, xolamaysmi? Siz yaxshi o'ynasangiz, u pulni beradi de. Arablar beradi. Arablarda puldan yoki muammo yo'q. O'shaning uchun ular beradi, men ham bilaman. Paxtakor ham buni biladi, o'shaning uchun arablarga ular sotishga rozi bo'ldi. O'sha paytda Paxtakor moliyaviy Paxtakorda moliyaviy qiyinchiliklar bo'lgan ekan. Yo'q, Paxtakorda unaqa narsadan o'tdi. 2020-yillarda qiyinchilik yo'q edi deb o'ylayman. 2020 baribir xolaysmi, xolamaysmi, men o'zim ketaman turib olganimdan keyin ular ham mendan yaxshigina foyda olib qolish xolaydi-da, nima deganda men komandani nima deyka ketganimdan keyin ular ham yaxshi futbolchi ketganidan keyin yaxshi foyda olib qolish xolab yaxshi pulga sotib keladi. O'sha paytda Rossiya jamoalaridan taklif bo'lgandingiz. Hozir u vaqtlarni eslasangiz qandaydir bir boshqacha bo'lasizmi? Chunki siz o'taman deganingizda jamoa qo'yib yubormagan. Yo, o'zi bilasizmi, o'zi hayotda nimadir o'xshamasa Paxtakordan yoki qanaqadir murabbiydan xafa bo'lish kerak emas deb o'ylayman. Nima deganda, sizning znach taqdiringizda yo'q ekan. O'sha payt o'sha yerga tushib, balkim endi bo'lib qolar, bilib bo'lmaydi. Hech kimni xafa bo'lish znach peshonamiz shunaqa ekan. Bu yerga kelish ekan, bu yerda o'ynash ekan hozircha. Shuning uchun men hech kimni xafa bo'lmayman. Tim bo'lib Paxtakordan hech qachon xafa bo'lmayman. Nima deganda, bu yerda katta bo'ldim. Bu yerda uchun futbol o'ynashni o'rgandim, desam o'sha tanildim, o'sha yerda milliy terma jamoa libosida o'ynashni boshladim, o'sha klubda o'ynab. Nima Paxtakor baribir o'zim uyim, muxlislarga birinchi navbat juda ham meni qo'llab-quvvatlaydi, har doim haligacha hammasi bilan aka-uka bo'lib qolganman muxlislarga. Paxtakor baribir o'zim uyim, xudo xolasa kelajakda niyatim bor, murabbiy bo'lsam shu Paxtakorga murabbiy bo'laman degan niyatim ham bor. Albatta, tilab qolamiz. Aziz Jalol va Odil bu yerda ekanligidan xursandmiz. Ular ancha kuchli futbolchilar. O'zbek futbolchilari har qanday jamoani kuchaytira oladi. O'zbekiston terma jamoasi ham juda kuchli jamoa hisoblanadi. Menimcha ular g'alaba uchun qo'lidan kelgancha harakat qilishadi. Jarohat olgan Azizga sog'liq tilaymiz va tezroq tuzalib safga qaytishiga umidvormiz. Biz uni sog'indik. Odil jamoamizga yaxshi qo'shilib keta oldi. U haqiqiy jangchi. Men himoyachiman. Hamrobekov orqaga qaytib menga ko'proq yordam beradi. Ularga jahon chempionati saralashida omad tilayman. Jalol ko'p funksiyali futbolchi, u istalgan pozitsiyasida o'ynay oladi. Ayni damda u Osiyoning 10 ta eng kuchli futbolchilaridan biri. Uning xizmatlariga hozirda ko'plab jamoalardan takliflar bor. Bundan ko'rinib turibdiki, u hammaga kerak. Dubayga kelganingizda shu ijara asosida keldingiz, Shabab Al-Ahliga. Boshida Masharipov biroz o'ziga o'xshamadi, chunki ko'p zaxiraga olindi, ba'zi o'yinlarda tushmadi. Adaptatsiya jarayoni qanday kechdi? Juda ham qiynaldim. Nima deganda bilasizmi, men 2 oy o'zi 1,5 oymi trenirovka qilmadim. Keyin yana bu yerga keldim-da, kelganimdan keyin сразу meni o'zi predigroyga qo'shildim. Ertasiga yana o'yinga qo'yib yuborishdi. Men hech qaysi tarafdan tayyor emas edim baribir. Men o'ylayman, g'ida bir 10 kun baribir kerak edi menga. 10 kun kerak edi deb o'ylayman, lekin o'shaning uchun sal muammolar bo'ldi menda, 3-4 ta muammo bo'ldi. Nimaga men fiziksiz tayyor emas edim? Yugurish xolayman, lekin charchab qoldim, masalan 3-4 ta o'yinda rosa charchab qoldim. Xolagan narsalarimni qila olmadim, hattoki o'zimni o'zim xafa bo'lib ketdim. Men nima bo'ldi menga deb shunaqa narsa ham bo'lib qoldi-da. Lekin men bilardim, men 3-4 ta o'yindan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketishini bilardim. Bilasizmi, men shu legioner bo'lasiz-ku, legioner nonini yeyish juda ham qiyin ekan. Masalan, siz o'ylagandagi oson bo'lmaydi hech narsa. Men o'shani tushunib yetdim, siz legioner bo'lganingizdan keyin yana ham ответственность kuchayar ekan. Sizga, siz masalan legioner bo'lganingizdan keyin milliy terma jamoada o'ynaysiz O'zbekistonda,
sizga hamma qarab turadi, nima qildikan, nima bo'ldikan, qanaqa o'ynadikan deb siz yana ham o'zingizni o'yiningizni kuchaytirishingiz kerak bo'lar ekan deb yo'q. O'zingizni ishlashingiz kerak. Yana ham kuchliroq ishlashingiz kerak. Yana har bu yerda tim bo'li Dubayda shunaqaki siz legioner bo'lganingizdan har o'yinda sizdan yo gol yoki assist kutishadi. Nima deganda bu yerda shunaqa ekan futbol. Siz nima deganda bular sizni olib keldim 3-4 ta legioner bor. O'sha 3-4 ta legioner zo'r o'yin, har o'yin zo'r o'yin ko'rsatish kerak. O'shunaqa narsa bor ekan. U narsa bir tarafdan menga yaxshi bo'ldi, yoqdi. Nima deganda har o'yinda o'zingiz ustingiz ishlaysiz, to'xtamaysiz. O'yindan o'yinga har o'yinda buni qilishim kerak yoki gol urishim kerak, golga pas berishim kerak degan narsa fikr bo'ladi sizni xayolingizda. Bo'lmasa Rukovsta sizdan xafa bo'lishi mumkin. Futbolchilar darajasi, Messi futbolchilar xafa bo'lishi mumkin. Bu legioner bu ko'proq narsa qilishi kerak degan xayollarda bor deb har bir. O'shaning uchun yaxshi. Masharipov Yevropa jamoalarida o'ynay oladi. Menimcha u ko'proq La Ligaga mos. Uning potensiali juda yuqori. Birga o'ynab ko'rgan futbolchi sifatida aytishim mumkinki, u har qanday jamoani kuchaytiradi. Odil, Jalol, Aziz bir davlatdan bo'lishiga qaramay o'yin uslubi har xil. Ularga kelajakda omad tilayman. Dubay sizni nimasi bilan hayratlantira oldi? O'zingizni shu yerda qolish hissi uyg'ondimi? Al-Nasrga qaytmasdan. Yo, bilasizmi, qanaqa nima desam bo'ladi. Men oldin o'ylardimki, Dubay chempionatini bunaqa deb o'ylamasdim. Bir pastroq bo'lsa kerak deb o'ylardim. Lekin men kelib o'ynab ko'rdim. Men o'ylagandan juda ham kuchliroq ekan. Agar O'zbekiston Superligasi bilan taqqoslaydigan bo'lsak, qanchalik past deb o'ylamayman O'zbekiston Superligasidan bu yoqda. Nima deganda, bu yoqda 7 ta, 8 ta komanda bor. Har o'yin qiyin bo'ladi. Bo'lishi mumkin 2 ta 3 ta komanda bo'lishi mumkin. Sal slabiroq, lekin 7 ta 8 ta komanda bor. O'zbekistonda nechta komanda bor? Bo'lsa 2 ta 3 ta komanda bor, yaxshi tashlashadigan. Lekin hozir O'zbekistonda ham hamma komanda bir xil bo'lib qolgan. Men o'yinlarni ko'rdim, Superligani. Hamma komanda bir xil bo'lib qolgan. Masalan, shunaqa bo'lib qolgan. Masalan, biz o'sha o'tgan yil 2020, 19-larda, 18-larda Paxtakor hamma yetardi, alohida ajralib turardi-da o'sha paytda. Baribir ham ajralib turardi Paxtakor. Hozir o'yinlarni ko'raman, unaqa qaysidir komandalar, mana shu komanda hozir kuchli deb bitib bo'lmayapti-da. Hamma bir xil Paxtakor. Hozir O'zbekiston chempionati, bu yoqda ham. Bu yoqda haqiqatan kuchli. Bu yoqda ko'proq men o'ylayman, mana shu yaxshi mana bu legionerlar jihati menimcha o'shaning uchun kuchliroq deb ham o'ylayman. Hozir masalan Messi futbolchilarni ham har kun ko'raman, o'zimni komandamni ham har kun Messi futbolchilar ham har kun o'zini ustida ishlaydi, trenajyorga tushib, har kun ishlaydi. O'sha narsaga ham qoyil qoldim, uje bular ham uje ishlashni boshlagan o'zini ustida, uje tushunib yetgan bular ham. Xo'p, Bay chempionatida bor, lekin O'zbekiston chempionatida yo'q 3 ta narsa. Organizatsiya. Bitta. Birinchisi organizatsiya, ikkinchisi maydonlar, uchinchisi VAR. VAR? VAR bizda bor-ku. VAR qanaqa ish? VAR ko'rdim-da. Shuda nima desa bo'ladi? Bitta o'yinda bor. 9 ta o'yinda yo'q. Sababi hozir o'sha bizda masalan, bu yoqda Dubayda hamma o'yinda bor VAR. Hamma o'yinda qaysi komanda o'ynasa ham VAR bor. Lekin bizda ko'rganmisiz, ko'rdim dedingiz. VAR'da hakamlar bir vaziyat uchun hattoki 6-7 daqiqa ham to'xtalyapti. Sharhlovchilar ham rosa gapirdi o'sha narsani. Ma'bir hakamlarni ham tushunish kerak bir tarafdan. Ular ham o'sha momentda masalan nima deydi? Muxlisda baqir chaqir qilib turadi, bosimda bo'ladi. O'shaning uchun ham sal cho'zilib qoldi deb o'ylayman, lekin hakamlar ham buni ustida menimcha ishlash kerak deb o'ylayman. Masalan, biz ham xato qilsak, futbolchilar ham ishlaymiz-ku. Ular ham o'yindan tashqarida masalan endi ishlasa kerak, yana ham ko'proq ishlasa nima deydi, kamroq qanaqadir videolar chiqib ketadi, prikolniroq. Menimcha O'zbekistonda shu narsa moda bo'lgan, sal nimadir qilib qo'ysangiz o'sha narsa уже Telegramda aylanasiz-da. Hozir mana B chempionatida bitta tur qoldi, keyin finalda o'ynaysizlar. Shun bilan adashmasam Shabab Al-Ahli bilan shartnomangiz yakunlanadi 6 oyligida. Keyingi rejalar qanday? Buni xudo xolasa hozir nima deydi, men 3 kun oldin Al-Nasr prezident telefon qildi o'zimga, gaplashdim. Endi uni ularni plani bo'yicha men xudo xolasa o'sha milliy terma jamoa yig'inidan keyin qaytib boraman Al-Nasrga. Ular juda ham xohish kuchli, uni menga yetdi.
o'sha liga chempionati o'sha Al Hilol bilan o'yinimizdan keyin ham rosa ular meni xolab olishni qaytarib o'ynashimni Al Nasrda muxlislar ham o'sha Rukovsti ham juda ham kuchli xolaganini aytdi. Ibiyodagi o'yinlarimni ham hammasini kuzatib yurganini aytdi. Juda ham mendan umidi katta. Yo, davolniligini aytdi. O'sha umidi ham kattaligini aytdi. Nuqta xolasa o'sha final tugab olsin endi buyoni nima deydi Shabab Al Ahlining xo'jayinlari bilan gaplashdim. Ular menga qo'yib yuborish niyati yo'q. Endi xudo xolasa ko'ramiz uni shu finaldan keyin o'sha sekin hamma narsa aniq bo'ladi. O'sha aniq bo'lganidan keyin yana xudo xolasa gaplashamiz deb o'ylayman. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda ikkita klubning muxlislar o'rtasida janjal bo'ladigan bo'lib qoldi-da. Endi hozir kuzatib turibdi dedingiz. Al Nasrda rahbarlari ham uni kuzatmaslik mumkin emas. Sababi siz har bitta qo'yilgan istoriyani o'zingiz Instagramingizga qo'yasiz-da. Bu nima bilan bog'liq? Yo'q, bu endi bilasizmi nima bilan bog'liq? Shu muxlislar shunaqa hurmat qilib qo'yadi-yu endi sizni masalan. Men o'sha hurmat qilib qo'yganiga qarshi ularni xursand qilgim keladi, boshqa hech narsa. Men prosta ular o'sha narsani hurmat qilib qo'ydi. Men ham ularni qo'ysam xursand bo'ladi. Shunaqa muxlislar yozishadi menga, "Aka, rahmat sizga." Shunaqa bizani hurmat qilib o'zingizni o'sha Instagramingizga bizani qo'yganingiz uchun deyishadi. O'shaning uchun ular xursand bo'lish uchun qo'yaman, boshqa narsa uchun emas bu narsa. Boshqa nima uchun qo'yishim mumkin? Boshqa hech qanaqa reklama menga, ular Instagramda reklama menga umuman kerak emas. Masalan-da yoki o'zi har kun o'yinimiz o'zi reklama, futbol televizorda-da, ular prosta ular men o'sha narsani xursand bo'lgani uchun o'shalar xursand bo'lsin deb qo'yaman. Boshqa hech narsa uchun. Tushunarli. Avvallari ba chempionatida birdaniga bunaqa ko'p futbolchilar bo'lmagan. Hozir 5 ta legionerimiz to'p tepyapti. Ba'da o'zbekistonlik legioner degani nimani anglatadi? O'zi bilasizmi, shunaqa narsa bo'lib qoldiki, o'zbek futbolchilari Emiratda yaxshi taassurot qoldirishni boshladi. Nima deganda, har doim aytishadi, o'zbeklar, o'zbeklar oldin faqat braziliyalar edi, endi hozir o'zbeklar bosib ketdi deb meni komandamda rosa hazillashishadi. Uchta, uchta o'shaning uchun endi oldin bitta komandada uchta braziliyalik bo'lardi degani. Hozir masalan biz uchtamiz, o'shaning uchun bolalar ham dashi gapiradi, o'zbeklar kuchayib ketdinglar, hozir oldin braziliyalikli edi, hozir o'zbeklar bo'lib ketdi deb. Masalan bundan juda ham xursandmiz. Nima deganda, ertangi yana ham bular o'zi shu o'zbekistonlik futbolchilarga yana qiziqib, yana olsa, o'zbek futbolchilarini bundan yana ham xursandmiz. So'nggi yillarda negadir o'sha O'zbekistonda iqtidorli futbolchilar soni kamayib ketdi yoki ularning chiqishi qiyin bo'lyaptimi? Sababi sizlar vaqtingizda birdaniga ko'plab stengqur futbolchilar chiqqandi. Hozir sanoqli. Men o'ylaymanki, hozir bilasizmi, o'zi shunaqa pokolena bo'ladi-da hammada. Bir kuchli o'zirs chiqadi hammada. Masalan, mana Dubayda, Emiratda mana shu Ahmad Xalil Omar Abdurahmonlarning pokolenasi zo'r chiqqan-da. Hozir bularda ham yoshli unaqa kuchli bolalar yo'q. Men ham ko'raman, unaqa kuchli bolalar yo'q-da. Bilmayman o'zi, ham masalan Saudiyada masalan. Saudiyada ham hozir kuchli ham milliy terma jamoa zo'r pokolena chiqqan-da ularda ham hozir. O'sha davr o'zi hammada bo'ladi-da. Hozir bilmasam endi O'zbekistonda bir xil paytda men ham ko'raman bir xil futbolchilarni-da. Zo'r deb aytishga unaqa nima emas, ayta olmaysiz-da, o'rtacha bo'ladi. Endi o'zining ustida ko'proq ishlash kerak deb o'ylayman hamma. O'shanda masalan zo'r bo'lib ketishi mumkin. Masalan, shunaqa deb o'ylayman. Yaqinda oxirgi marta terma jamoa ikkita uchrashuv o'tkazdi. Ghana B terma jamoasi bilan va Iroqqa qarshi ikkalasida ham harakat qildingiz. Ushbu o'yinlar haqida ham fikrlaringiz. O'sha Ghana bilan bo'lib o'tgan o'yin Namanganda bo'ldi. Muxlislar kelib, qo'llab-quvvatlab, biroz nima deydi, havo zo'r bo'ldi. Ghana B'ni amallab yutdik. Yutildi. Iroqqa qarshi o'yinda Iroq bilan o'yinda bilasizmi, o'zi har doim shunaqa-da, masalan, har doim hujum qilamiz, qilamiz, qilamiz-da. Bitta qanaqadir hujum bo'ladi, o'sha bilan gol bo'lib ketadi-da. Bo'lmasa nechta hujum qildik, imkoniyatlardan foydalana olmadik-da, o'sha o'yinda ham masalan. Endi balkam nima deydi, hammasi yaxshilikka deydi-yu. Mayli, o'sha Iroqqa yutqizganimiz, o'sha kontratakada qo'yib yuborganimiz, undan tashqari ham 2-3 3 marta chiqib ketdi birga bir Iroq. Ura olmadi. O'sha bir tarafdan ham yaxshi bo'ldi. Ertangi bizga bar o'zbek futbolchilari ham, o'zbek muxlislari ham hujumkor futbol yaxshi ko'radi-da. Hujumkor futbol yaxshi ko'radi. O'sha hujumkor futbol yaxshi ko'radi. Ertangi shu mana yaqinda bo'lib o'tadigan, Saudiyada bo'lib o'tadigan o'yinlarda o'sha
hujumkor o'yin ko'rsatsa, xudo xolasa o'sha himoyani qanaqa himoyalanishi kontratakada ishlab chiqishimiz uchun bu o'yin yaxshi bo'ldi bir tarafdan mag'lubiyatga uchraganimizdan o'sha kamchiliklarni ham ko'rinadi. Yutganingizda hech qachon kamchilikni kim qidirmaydi-da. Yutqizsangiz hamma ko'rinadi kamchiliklar. Bir tarafdan bu yaxshiligi ham bo'ldi deb o'ylayman. To'g'ri, muxlislarimiz xafa bo'ldi. O'sha muxlislar kutgan, biz kutgan rezultat bo'lmadi. Xudo xolasa o'sha kerakli o'yinlarda qolgan mana 3 ta o'yinni xudo xolasa o'sha 3 ta o'yinda ham g'alaba qozonishga harakat qilamiz. O'sha o'yinlardan keyingi matbuot anjumanida terma jamoa bosh murabbiyi Vadim Abramov men o'zimni kartalarimni berkitdim. Uni o'sha 3 ta rasmiy o'yinda ko'rsataman dedi. Ishonasizmi Abramov bilan jahon chempionatiga chiqishimizga? Xudo xolasa ishonamiz. Zo Karlens bor-ku. To'g'ri, qanaqadir nima risklar qiladigan murabbiy o'zini stili shunaqa-da. Lekin shu futbolchilarga futbol o'ynashishga imkoniyat yaratib beradi. Bu eng katta narsa futbolda. Karlens nimasi yaxshi? Kimga qarshi o'ynasangiz ham farqi yo'q Karlensga. Bular kim dedi? Sizlar shularni yuta olmasanglar dedi. Men vaqti hayron qolaman. Sizlar hamma texnikni zo'r futbolchilar deb psixologik tarafdan ham zo'r tayyorlaydi Karlens. O'shanaqa narsalari kuchli baribir ham. To'g'ri, qanaqadir kamchiliklari bordir, lekin baribir ofitsialni o'ylada baribir Karlens men o'ylaymanki, o'sha narsalarni ham o'ylab chiqib, himoyani ham nima qilsa kerak, o'ylaydi baribir ham. Nima deganda Karlens ham bilib turibdi, 3 ta o'yinda 3 ta g'alaba baribir bizga suv va havodek zarur. Xudo xolasa chiqamiz Karlens bilan. Bolalik chog'ingizda akangiz siz futbolchi bo'lish uchun futbolni tark etgan. O'zingiz buni intervyularingizda ham aytib o'tgandingiz. Hozir u siz bilan faxrlanadimi? Siz uchun faoliyatini qurbon akangiz haqida so'zlab bersangiz. Endi bizda qanaqa bo'lgan? Endi bizning ota-onamiz Rossiyada ishlardi. Ota-onamiz sinim bor edi 96-yil, akam bor edi, Nasafda o'ynab yurardi. Men paxtakorda edim. Keyin endi sinim katta bo'lib qoluvdi-da. Sinim katta bo'lib qoluvdi. Keyin adam bilan oyim Rossiyadalar. Akam qarshida, men Toshkentda, sinim bitta o'zi Xorazmda, masalan, uyimizda. Babi qiz bolaga kimdir qarash kerak, erkak kishi. Shuning uchun bizada sinim katta bo'lib qolganini sezilgan holatda ham uyga odam kerak, erkak kishi kerakligini bilgan holatda kimdir kelish kerak edi-da. O'sha paytda akam menga yetardi, o'sha payt aytgan akam Jalol, sen uchun qara, men futbol tashiyman, uyga bitta odam qarash kerak. Men tashiyman futbolni, sen o'zing senga ishonamanman. Sen eng kuchli futbolchi bo'lasan hali. Sen o'yiningni men bilaman derdi. Akam men yoshligimdan birga bir-birimizga qarshi o'ynadik ekan bilan trenirovkada ham yoki masalan, o'sha Nasaf Paxtakor o'ynaganmiz, dubl. O'shanda ham bir-birimizga qarshi o'ynaganmiz ekan bilan. Akam o'shanda aytgan, "Men senga ishonaman, sen eng zo'r futbolchi bo'lasan. Men senga ishonib futbolni tashiyman. Uyimizga kimdir qarash kerak. Sinim bor bu yoqda. Va qaramasak bo'lmaydi kimdir" degan. O'sha bilasizmi, bu juda ham katta bosimdi. To'g'ri, bir tarafdan sizga oilangiz ishonadi. Kuchliligingizga bu eng katta narsa. Har bir ishda deb o'ylayman, sizga birinchi navbatda oilangiz ishonchi. Akam menga ishonib futbolni tashadi, keyin menga bilasizmi shunaqa bosim bo'ldi. Endi akam tashiganidan keyin bir tarafdan yana ham o'zimni ko'rsatishim kerak edi akamga ham, hammaga akam menga ishongan. Akam menga ishonib futbolni tashadi bir tarafdan, o'sha narsalarni bilgan holatda men yana ham ko'p o'zimni ustimni ishlashni boshladim. Akam shu bilan oilaga qaraydigan bo'lib ketdi. Futbolni to'xtatdi. Futbolim butunlay to'xtatdi. Agar Kattaman Sharipov ham kichkinasi ham hozir to'p tepayotgan bo'lganda qaysi biri kuchliroq bo'lardi? Men akam kuchli bo'lardi. Nima degan? Akamda menda yo'q kachistola bor edi. Akam mendan ham tezroq edi. Men akam bilan o'ynaganman, bir-birimizga qarshi. Akamdan men texnik tarafdan kuchli bo'lganman. To'g'ri, texnik tarafdan kuchli. Akam ham yo'q, akam menda qislishim, mendaqa texnikni bo'lmagandir, lekin akam texnikasi yo'q ham edi demayman. Akam ham texnikni edi. Manchalik bo'lmasa ham, lekin mendan tez edi. O'sha narsalarni men bilardim, men bilardim shu akam agar o'ynaganida akam ikkalamiz o'ynaganimizda yaxshi bo'lardi, undan ham kuchliroq bo'lardi dedi. Qaysi paytda o'ynardi? Akam meni paytimda o'ynardi. Akam meni paytimda himoyada ham, meni ham paytimda o'ynardi-da. Agar akam futbolchi bo'lganda akam chap kira himoyachi qilardi, bitta qanotda ikkalamiz yondirardik.
Xudo xolasa shunaqa niyat bor. Bir savol uyg'ondi-da hozir. O'sha paytda akangizning o'rnida siz ham bo'lishingiz mumkin edi. Uyga qaytib, singlingizga qarshi. Lekin nima bu egoistlik bilan bog'liqmi? Yo'q, bu egoistlik bilan bog'liq emas. Men o'z yoshligimdan bilasizmi, shu oyim bilan adam Rossiyaga ketgan paytlarda buvimlarda qolardi. Buvimlarda qolgan paytimizda endi mollarga o't terib kelish kerak bo'lardi. Bu hammada bo'lgan narsa deb o'ylayman, normal holatda bu. O't terib kelish kerak bo'lardi mollarga. Men o'sha payt ham o'roqni berishsa, men tashab qochib ketardim futbolga. Akam aytardi, "Bor bo'lsa sen o'ynab ko'r futbol" derdi, stadionga trenovkaga borib ko'r, men o'zim terib kelaman derdi. Akam yoshlikdan qanaqadir o'zi bor. Akam menga ham aka ham dada bo'lib o'sganda, yoshlikdan men yig'lasam ham, kim bilan urushib ketsam ham akam borib yonimga olib kelgan, qiyin ish bo'lsa akam qilardi. Men o'zimga yoqqanini qilardim. Endi yoshlikdan bilasizmi, kichkina bola erkatoy bo'ladi deyishardi. Men baribir ham nozikroq bo'lganman-da, akamga akam baquvvat chayir bola bo'lgan, haqiqatan mehnatkash bola bo'lgan-da o'zi. Ham oilani ham akam boshqara oladigan bola bo'lgan. Boshqaroqlar yoshlikdan o'zi katta kishi bo'lgan akam nima deganda dadam bilan oyim san bizga ketdik, san unaqa qilishing kerak, san unaqa qilishing kerak deb akamga katta mas'uliyatni yuklayvergandan keyin akam katta bola bo'lib qolgandi. O'shaning uchun ham akam o'shani ham o'ylab ham futbolni tashlab, ham futbol tarafda ham o'zini solishtirib, meni solishtirib, san o'ynagin, senga ishonaman degandi. Kimning tanqidini yurakka yaqin olasiz? Eng kuchli tanqid bor men uchun o'sha shu dadam bilan akam gapirsa yuragim og'riydi. Men iloji boricha o'sha nimadir o'xshamagan paytda uydagilar bilan gaplashmaslikka harakat qilaman. Nimadir agar deb qo'ysa, o'sha ko'nglim og'rib qoladi. Muxlislar gapirishini normal holat deb olaman. Men deganda bu o'yin o'yinim o'xshamasa, keyingi o'yinda ko'rsataman bularga baribir deyman. O'zimga o'zim psixologik tarafdan ham tayyorlayman. Keyingi o'yinda baribir qanaqa bo'lsa ham ko'rsataman. Lekin uydagilaringa gapirsa, seni qanaqaligini bilib turib, qattiq yuragingizga botadi. Nima degan, yaqining gapirsa yomon alam qiladi odamga. O'shaning uchun yo'q, Xudoga shukr, uydagilarim ham tanqid qilmaydi. Baribir o'sha uydagilarim gapirsa, baribir og'ir botsa kerak deb o'ylayman menga. Uydagilarim faqatgina ular o'zi xarakterimni ham bilishadi. Nimadir sal o'xshamasa o'yinni har kun ko'rishadi o'yinimni. Nimadir o'xshamasa bu telefon ham qilishmaydi. O'zim qilmagunimgacha. Agar o'yinim o'xshamasa faqat oyim bilan gaplashaman. Oyim yaxshi o'tiribsizmi deb oyim bilan gaplashaman. Oyim Xudo xolasi yaxshi bo'ladi keyingi safar xotiroma deb qo'yadi bo'l. Kimlarni tanqidiga e'tibor qaratmaysiz? Yo, o'zi bori kimlarni tanqidiga e'tibor qaratmayman, shu o'zi hech narsaga erishmagan odamlar bor, ko'p tanqid qiladi hayotda. Men o'ylaymanki, mehnat qilgan odam, nimagadir erishgan odam tanqid qilmaydi. Nima deganda, mehnat qilgan odamni, ishlagan odamni har doim kamchilik bo'ladi, u odam tushunadi ishni, biladi-da, o'shaning uchun tanqid qilmaydi. Yoki o'ylashi mumkin, yoki ko'proq ishlash kerak deb tushunadi-da. Hech narsaga erishmagan odam ko'p tanqid qiladi. Ko'p tanqid qiladi, nima deganda u o'tirib oladi internetga, yozib o'tiraveradi og'ziga kelgan gapni. U odam tushunmaydi-da, masalan, o'sha odam agar o'qisa, o'sha odamning SMS'ini yuragiga qattiq tegishi mumkin. O'sha narsani tushunmaydi, u odamga farqi hech narsaga erishmagan, chunki o'zi mehnat qilmagan-da hayotda. O'shaning uchun internetga oladi, 10 ming so'm paynet qiladi, megabaytni olib yozib o'tiraveradi odamni jahlini chiqarish uchun ham. Bunaqalarga e'tibor qilmayman, iloji boricha, nima deganda shart emas deb o'ylayman. Fikrlarni chalkashtiradi ba'zi. Ha, fikringizni chalkashtiradi. Siz o'zingizni bilasiz-da, masalan. Odamda har xil vaziyat bo'ladi. Masalan, 3ta o'yin zo'r o'yin, bitta o'yin o'xshamasa, u degani siz o'sha bitta o'yin bilan yomon bo'lib ketdingiz degani emas. Lucha o'sha bitta o'yin internetga kirish kerak emas, yomon o'ynaganingizni o'zingiz bilasiz-ku. Keyingi o'yin kiring, yaxshi o'ynaganingizda-da, o'zi ko'rasiz. O'sha yomon yozganlar o'zi yo'qolib ketib, yaxshi SMS'lar keladi sizga. Shunaqa odam o'zini o'zi tayyorlash kerak deb o'ylayman ko'proq. Narsalardan o'zingizni o'zingiz olib qochib, to'g'ri narsaga o'zingiz urushni bilish kerak. Avvalgi shu intervyularingizda ta'kidlab o'tgansiz, ota-onangiz Rossiyada ishlaydigan bo'lgan, qiyinchilik ko'rib chiqqan futbolchisiz-da, lekin ayrimlar Jalol hozir aniq bo'lib ketgan, mensimay qo'ygan deydi. Misol uchun hozir yashash tarzingiz yaxshi, maosh yaxshi, Dubayda o'ynayapsiz. O'sha paytda o'ylagan rejalar, niyatlaringizga erishdingiz?
Ya bu narsa bilasizmi? Hamma shunaqa o'zi bilasizmi? O'zi aytadi, bo'lsa ko'ra olmaydi, bo'lmasa gapiradi dedi ana. Nima dedi? Ha, bunda yo'q deb nima qiladi? Yo'q, bizda u xudoga shunaqa bo'lib ham ketgani yo'q. Nima dedi? Yomon ham emas, xudoga shukr o'rtacha. Lekin men o'ylaymanki, men hozir o'ylab qarasam-chi, oldindan o'zi gaplashib yurgan odamlarim bilan gaplashaman. Yoshligimdan oddiy bola o'zi oldindan aytganman, oddiy odamlarni yaxshi ko'raman deb gaplashishga ham o'shanaqa odamlar samimiy bo'ladi deb abi. Endi meni har kim ko'rinishim, yurib turishim hozir odamlar uchun bir boshqacha ko'rinsa-ku, o'zim ham chunki bilasizmi, yosh paytimda bir xil odamlarni ko'rardim, men kurtoymi uchun yurishini qaradirdim-da, masalan. Bir boshqacharoq kiyinib qo'ysa yoki yurib qo'ysa masalan odamgacha o'sha odam vnimaniyasini tortadi, vnimaniyasini tortgan odam va bunda odam qarasa chetroqdan boshqacha ko'rinadi, bu odam mensimaydiganda ko'rinadimi, lekin bilmayman, ko'p odam bilan gaplashaman. Gaplashganimdagi yoki zo'r bola ekan, siz unaqa deb o'ylamasdim deydi, lekin biza men o'ylayman, hech kim bilan bir qo'pol gaplashmaganman shu paytgacha, hammaga qo'limdan kelsa yordam beraman. Salomlashib ketaman. Hammasi oldingidan ham pastroq deb o'ylayman. Nima deganda ota-onam ko'p gapiradi har kuni. Pastel bo'l o'g'lim. Mammalli bandasiga yarashmaydi. Har doim bu narsani bilamiz. O'shaning uchun ham hamma bilan qo'ldan kelgancha yordam berib, gaplashib, yaxshi gaplashib, kulishib, gaplashib o'sha odamning ko'nglida yaxshi iliq fikr qoldirish xayolimda, faqat kimnidir xayolida. Nima deydi, hayot o'tkinchi deb bir bugun bunaqasi ertaga qanaqa bo'lishingizni bilmaysiz. O'shaning uchun hamma bilan bo'lganda ham bo'lmaganda ham bir xil bo'lgan yaxshiroq deb o'ylayman. Jaloliddin Masharipov 3 yildan keyin o'zini qayerda ko'ryapti? 3 yildan keyin xudo xolasi o'zimni jahon chempionatida ko'raman. Yaxshi. Ijtimoiy tarmoqlarda yuklab borasiz o'g'lingizni, Saloh Masharipov futbolchi bo'lishini xohlaysizmi? Yo'q, bilasizmi? Hech qachon futbolchi bo'l deb tanqid qilmayman. Lekin yurishni o'rganmasdan oldin gol deyishni bilardi. Gol, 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 gol deb gapiradi. Uyda masalan, men keldim, koptolari bor. Faqat dada gol deb gapiradi. Gol o'ynaylik deydi. Faqat kopto o'ynaydi lekin. Xudo xolasi agar o'zi agar qiziqish hozirdan bor, qiziqish hozirdan bor, gol, gol, gol deb to'xtamasdan uyda ko'zini ochishi bilan kopta o'ynaydi. Agar xudo xolasa futbolchi bo'laman desa, o'zimda qanaqa kuchli jihatlarim bo'lgan bo'lsa, o'shalarni o'rgataman. Birinchi taraf, nima deydi, bir tarafdan shu odamlar bilan qanaqa muomalada bo'lishi, qanaqa ishlashi, o'sha narsalarni o'zimda nima kuchli taraflarim bo'lgan bo'lsa, futbolda xarakterim qanaqa, nima deydi, chanqoqligim qanaqa kuchliligi bo'lgan bo'lsa, o'sha narsalarni o'rgataman. Birinchi navbat eng kerakli narsa bu xarakter futbolda. Xarakter bo'lmasa siz futbolchi bo'la olmaysiz. Ming texnik futbolchi bo'ling, nozik futbolchi bo'lsangiz vaqtinchalikda, birinchi navbatda xarakter bo'lishi kerak. Katta tempga chiqqaningizdan keyin o'sha tempni ushlab qolish, ushlash juda ham qiyinda. O'sha tempni 7-8 yil, 10 yil ushlash kerakda. O'shani xarakterga ega bo'lish kerak deb o'ylayman. Xudo xolasi o'sha narsalarni agar o'g'lim futbolchi bo'laman, o'sha narsalarni o'zim o'rgataman. Endi Yevropa futbolini ham olsak yoki boshqa o'zimizda ham u o'g'lini futbolchi bo'lishini ko'pchilik xohlamaydi, chunki u baribir familiya Masharipov u og'ir botadi. Agar ertaga u kutgan o'yin, siz qilgan o'yinni qila olmasa, o'g'li deyishadi. O'g'lim agar o'zim Yevropada o'yna olmasam, o'g'lim Moskvada o'ynatmay Yevropaga olib ketaman. O'shanaqa psixologik tarafdan tanqidga uchramaslik uchun. Ha. O'ziga ham tushuntiraman. Agar sen mendan kuchli bo'lmasang, seni hech kim futbolchi ishlat qilmaydi deb. Bu narsani men o'zimiz ham futbolda ham bor, shunaqa dadasi kuchli futbolchi bo'lgan, o'g'li ham futbolchi, shunaqalar bor masalan. Ko'p. O'shaning uchun agar o'zim Yevropada o'ynamasam, xudo xolasa o'ynash niyatim bor, xudo xolasa o'ynayman. O'zim o'ynamasam, xudo xolasa yoshligidan o'sha kuchli akademiyalarga beramiz. Mana shu Ajaxmi, Barselonami, xudo xolasa niyatim bor, o'sha akademiyasiga berib, o'sha o'qitib hamma narsani, shunaqa niyatim bor. Xudo xolasa nima deganda, o'shdan boshlasa yoshligidan futbolni, o'sha temp futbolchilari bilan bir xil darajada o'sadi.
yoshlikdan. O'shaning uchun xudo xolasi shunaqa niyatlaman. Birinchi navbatda o'ziga bog'liq. Agar o'zi kuchli xohishi bo'lsa futbolchi bo'lish, agar o'zi kuchli xohishi bo'lmasa, unga u narsaga o'g'limni vaqtini ham, umrini ham o'tkazib ketkizmayman. O'zi nima xohlasa o'qiyman desa, o'qitaman. Xudo xolasa. Baribir birinchi navbatda o'zi mas'uliyatni sezadigan farzand qilaman. Mas'uliyatli bo'lish kerak. Har bitta odam ertangni ota-onangiz vaqtinchalik bordi. O'shaning uchun hamma narsa vaqtinchalik. Ertangi o'zining oilasi bo'ladi. O'zining oilasini boqish, o'rganish kerak edi. O'shaning uchun o'g'limni men xudo xolasa mehnatkash farzand qilaman. Nima deganda biz oilaviy masharifler mehnatkash bo'lgan. Dadamdan tortib, dodamdan tortib, dadamlar, akam, men, hammamiz, daj oyim ham juda ham mehnatkashlar haligacha. O'tira olmaydilar, nimadir qilib, masalan, ko'ngillari to'lmaydi nimadandir, mehnatkashlar. O'shaning uchun hamma mehnatkash bo'lgan bizada. O'shaning uchun o'g'lim ham o'sha mehnatning orqasidan biz kam bo'lmayapmiz. O'shaning uchun Xudo xolasa o'g'limni ham mehnatkash qilaman baribir. Barcha ezgu niyatlaringizga erishishingizni tilab qolamiz. Hozircha sizlar bilan biroz xayrlashamiz. Jalol aka bilan kechpayt Dubayni birga aylanamiz. Xudo xolasa. Assalomu alaykum Sportus sayti kuzatuvchilari. Biz kechga yaqin Jaloliddin Masharipov bilan uchrashishimiz kerak edi. Biz hozir Dubay Mall'ga yetib keldik. Hozir Masharipovni oldiga boramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana hozir Jaloliddin Masharipov bizni aylantiradi. Mana kutib oldi, rahmat. Bu yerda o'g'ilchalari. Assalomu alaykum. Salah Masharipov. Salah. Salah. Привет, привет. Assalomu alaykum. O'zi endi yurishni boshladi. Ha, endi yurishni boshladi. Aylantirib yurdi. Va. Ha. Prime. Привет. Привет. Salah. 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 Sen Assalomu alaykum qildingmi? Assalomu alaykum. Ana. Assalomu alaykum. Ketdi. Men aylantirar ekanman. Ta, oho. Assalomu alaykum. Assalom. Endi ovqatlanishga keluvdik o'zi o'g'lim bu yoqqa chiqqani uchun maskan yechib chiqdim. Qochib yurib ketadi-da, hozir yuradigan payti. Futbolchi bo'lsa, shekilli yurishim qani? Orqasidan chiqdim o'zi. Ha. Ha? Ha? Dayruko, dayruko. Hozirdan yuguryapti futbolchi bo'lar shekilli. Ha, Xudo xolasa. Ichkariga kiramizmi, o'tiramizmi? Farqi keyin aylanib. Bo'lar ekan, aylanamiz-da, to'g'ri. Ha. Mantta. Baba. Salam, salam, ey. Привет, привет. Всем привет. Гол, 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 гол. Гол. Салах. Салах. Деде гол. Гол. Фақат Инстаграмга гапирар экан, да? Ана, гол. Гол. Келам, отрам. O'tinglar bu yoqdan. Bilam. Sen mamma yedingmi mamam? Bakırma. Salah. Bakırma. Bu uyda to'xtamasdan gapiradi. Bakırma. Salah. Ha.
Bitti ne? Kim? Kim gol kıldı? Dede mi sana? Gol toxtamasdan ko'radi. Ko'zingiz uzmaydi. Ko'zingiz uzmaydi. Gol. Malades, aplodismenti, Salah, aplodismenti. Dubayda yarim tun biz haligacha Dubayning eng mashhur joylaridan biri bo'lgan, eng mashhuri desam adashmagan bo'laman, Burj Khalifani Jaloliddin aka bilan birgalikda aylanyapmiz. Men Mamutga o'sha ana finalda yutdik-ku biz. Aha. O'shani Shabab Al-Ahlining nimasini chiqarishini ko'rdik-ku. Bir ko'p ketib turasizmi Jaloliddin? Yo'q, dam paytlarda ketib turaman. Bu narsa kerak bo'lsa aylanib kelamiz. Bu Dubay eng znamenitli ham eng chiroyli joylardan biri va bular. Oilaviy ota-onalaringiz bilan ham ketdim. Uydagilarni ham olib kelganman. Endi Xudo xolasi yaqinda yana kelishadi, yana olib kelaman. Uydagilarni ham. Biz olib kelganman, oldingi safar kelishganida ham ko'rishgan mana shu fontanlarni va fontanni faqat videoda ko'rishardi oldin. Juva ko'rsatganman, yaxshi bari, hamma qiziqadi-yu. Baribir ana yosh o'tgan odamlar bu yoqqa kelishga erinsa kerak. Endi oyim yurishni yoqtiradi, adam baribir hozir unaqa adamga qiziqmas. Uyda o'tirishni yaxshi ko'radi adam. Oyimga lekin yoqadi, oyimga yoqadi aylanib yurish. Qachonlardir Jaloliddin Masharipov baribir bu yillarda orzu qilganda endi albatta men nitoq o'zim uchun, oilam uchun ham orzu qilganman. Uydagilarimga shu chiroyli joylarni ko'rsataman deb. Xudoga shukr, bundan xursandman. Shola ko'ra xursand bo'lsa, men ham xursand bo'laman, ya'ni bizda hamma narsa shunaqa haqiqatda, masalan, yoshligingizda nimadan agar kamchilik bo'lsa, keyin vaqt kelib, hayotingiz yaxshi tarafga o'zgarsa, keyin o'sha yoshligingizda kam o'sha narsadan nimadan, masalan, yoshligimizda kiyishki kiyimimiz kam bo'lardi, keyin yaxshi-yaxshi ovqatlanishga, masalan, ota-onamiz yaxshi yedirishga harakat qilardi, lekin baribir qiyinchilik bo'lardi. Qiyinchilik bo'lgan yosh paytimiz o'sha narsalar qanchalik qiyin bo'lgan o'zimiz bilamiz. O'sha narsalar kam, o'sha narsalardan foydalanganmiz. Men uydagilarni qurib yetkungacha olib berishgan kam bo'lgani uchun baribir ham shu hozir mablag'ingiz bo'lib nimagadir olgingiz kelsa faqat o'shalan og'rar ekansiz-da, baribir yoshlikda kam ko'rgan narsangizni. O'shaning uchun hozir iloji bor shu yoshligimda nima bo'lmagan bo'lsa, nimadan agar kamchilik his qilgan bo'lsam, hozir o'shalarni olib to'ldirib kiyib, yeb ichib, yaxshi oilam bilan birga, ota-onam bilan birga yurishni yoqtiraman. Chiroyli joylar, ota-onam ko'rsatgim keladi, ota-onamga shunaqa chiroy o'zim ko'rgan joylarni ota-onam ham ko'rsin deyman. Ota-onam ko'rishini xohlayman o'zim. Ular ham nima deganda, ular bu narsaga loyiq. Yosh paytimizda bizdan qiynalib boqishgandi, o'shaning uchun men har bir ko'rgan joyimni ota-onam ham ko'rishini xohlayman. O'zbekistonda endi sizni yaxshi tanishadi, ko'chalarda yursangiz rasmlar tushib qolsa, bu yerda ham hech bo'ldimi shunaqa voqealar? Ha, uje boshida kelganimda unaqa emas edi. Shu 4ta 5ta o'yindan keyin, hatto shu Dubay mol kelganimda ham shu arablar o'zlari tanib qolib yonimga kelib rasmga tushib nima qilishadi hozir. Uje tanib qolishgan. Baribir legionerlarda har bitta chempionatda bo'lgani yaxshida. Ular orqasidan biz ham boramiz, ularni faoliyatini yoritishga harakat qilamiz. O'zingizlar ham bahonada ko'rib olasiz ko'p joyda. Ular u bahonada biz ham albatta chetda boshqa davlatlardan ko'ramiz. Lekin ancha chiroyli joy ekan. Kelgan odam qoygisi kelar ekan ba'zi yerlarda. Chiroyli joy odamni nima deydi bir ko'ngil ochiladigan joyda. Mazza qilib yopiq bo'lsa kerak, ko'p qo'ygan ekan. U yo yopildi. O'z Jaloliddinga katta rahmat tashkil, sababi soat 12 bo'lyapti, hali ham biz bilan aylanib yuribdi. Vaqti zich bo'lishiga qaramasdan ertaga hali mashg'ulotlari bor. Shu nuqtada aziz muxlislar, sizlar bilan xayrlashamiz. Jaloliddinga kattakon rahmat bizni kutib olib, bu yerlarda aylantirganingiz uchun. Faoliyatingizda ulkan zafarlar tilaymiz. Muxlislarimiz doim orzu qilib kutgan tezroq shu Yevropa chempionatlariga o'tishingizni tilab qolamiz.
so'nggi so'z o'rnida muxlislarga qarata. Nima deysiz, sizlarga ham katta rahmat. Bizani shu kelib, bizani nima, biz bilan shu intervyular qilib O'zbekistondan kelib, bizani deb ovora bo'lib kelgan ekansizlar. Sizlar kelganingizdan biz juda ham xursandmiz. Bizani hurmat qilgan ekansizlar. Endi kelganingizdan keyin biz ham sizlarni hurmat qilib shunaqa chiqib aylanib o'zbekchilik bari bir o'tirib ovqatlanmasak bo'lmaydi, bo'lmasdi. O'shaning uchun bundan biz ham juda xursandmiz. Har doim kelinglar, shunaqa biz har doim shottamiz. Endi xudo xolasa shotta qachon qatta bo'lsak ham kelsanglar kutib olib har doim qo'limizdan kelgancha mehmon qilishga harakat qilamiz. Muxlislarga nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sport uzzi tomosha qilinglar. Rahmat kattakon. Hamma yengilinglar shularda.